Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Qudamasini sizlarga obzor qilib ko'rsatuvdik. Ko'pchilik akalarimiz motor qismini ham ko'rsating debdi. Motor qismini sizlarga shu o'zi qisqacha ekan ma'lumoti. Shuni sizlarga aytib beraman. Bu oldi qismi mana ventilyatorlari, sovitish tizimi. Suvdagi, nasosdagi, yog'dagi aka shular ekan bu yerda. Signal. Damas ichida bo'ladi. Signalni oldida, signalni oldini o'zi ochib sizlarga ko'rsatamiz. Qani? Bismillah. Mesela diyeyim bu çelik çeki. Motorumuz 4 silindirlik. Alın. 4 silindirli ekan, vuling motor, 1 atmosfer ekan. Metan ustanovka qisa bo'ladi ekan. Ana o'chilarni ham oling. U akalarimiz, usta akalarimiz o'zi biladi bu narsani. Karburator ekan. 100ga 6 yechar ekan. Bok 45 talik. Akkumulyatorlar mana shu holatda. Endi mashinamizni bir yoqib ko'raylikmi? Qaysi holat ishlar ekan? Mana ishlashini ham eshitib ko'rsanglar bo'ladi bemalol. Ishlash holati yaxshi ekan. Pechkani yoqqan qanaqa ishlardi. Nagrusi yo'q. Motorimiz holati shunaqa ekan, akalar ko'ryapsizlar. Bu mana mayallarni bitta. Sizlarga yana qanday ko'rsatib bo'lardi? Mana ko'rib olishingiz mumkin o'zingizlar. Maksimal tezligi 180 ekan spidometri. Bo'ldi. Akalarimizga aytib qo'yasiz. Alicantaro deb qo'yasizlar-da, hazillashib. Damaslar ham o'zi kuchli, bari pul damaslarda. Biznesni soqqani bosib qo'ygan akalarimizda-da. Sizlarga qisqacha ma'lumot berib o'tdik. Xudo xolasa yaxshi bo'ladi. Olinglar, mininglar, yaxshi kuninglarga xizmat qiladi. Shunaqa mashinalar kerak bo'lsa, aka, murojaat qila olasiz, shu video tagida raqamlarimizni qoldiramiz. 94lik o'zimning raqamim. 137 6000. Chekmoqchi bo'lganlar, aka. Rahmat sizlarga. Bo'ldi. Uçurup ya.